Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari, semental ishbozlari. Akalar, mana biz sizlarga semental so'ragan akalar uchun sementallarni katta kichik bir joydan optim katta partiyasini sotiladigan joylardan ko'rsatib beramiz. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Furqat tumani Tillatepa qishlog'ida Akramjon amakimizni firmasida. Assalomu alaykum amaki, nechmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu yerda bugun sotiladigan buqalar bor ekan, shularni amakimiz mana otamiz deyodi, chaqirib nahnovlarni qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Bugun 20-iyul haftaning shanba kuni 2024-yil. Bizga buqalar nahnovlarni tanishtiradi Uzoqjon akamiz. Assalomu alaykum. Aka, omonmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Yettiga bo'lmasa boshlaymiz. Jami soni nechta? Jami soni bitta 8ta. Yana 8ta. Bitta 8ta yana ichkarida ham bor yana. 2 partiya chiqaramiz. 2 partiya xudo xolos. 2 partiya chiqariladi akalar mana. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, olib sotyaptimi, boqib sotyaptimi degan savollar bo'ladi-da aka. Boqib, boqib sotyapmiz. Ha, bular qachon keldi? 5 oy bo'ldi bunga. 5 oydan o'zlaring boqyapsizlar. Demak, yemoq ichmoqlari xudo xolosa. Yeb ichishga kafolat. Kafolat-da. Ha, nimalariga, nima deydi, ukollarigacha qildirib qo'ying. Doktor, keling doktor. Doktorimiz ham bor. Ha, doktorimiz ham bor. Hozir mana shu doktorimiz bor ekan, doktordan ham bir suhbatlarni olamiz. Keyin Mirzoxdagi nahnavolarni shuni yetkazib beramiz. Mirzoxjon, omonmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Asosiy. Doktor, nima gap? Tinchmisiz? Tinch, xudoga shukr. Xo'p. Ishlayapsizmi? O'zingiz qaraysiz. Ha, mol. Ha, aka, o'zimiz qaraymiz mollarga. Pastayanni. Qanaqa emlamalarni qilingan? Hamma turdagi odam, masalan, emlamasi qilinganmi degan savol berishi mumkin-da. Bitta olsa ham, masalan, zotga oladi-da ularni, asosan zotga oladi. Endi yaxshi buqalar. Buqalar qonlari toza aka. Hamma emlama turlari o'tkazilgan. Qorason, yashur, yuqumli kasalliklarga ham, yuqumsiz kasalliklarga ham hamma ukollar qilingan. Pastayanni nazoratda oborlar. Sog'lig'i yaxshi, bichlari joyida hammasini. Shu paytgacha muammo qilgan. Garantiyasiga 100%. Garantiyasi. Garantiyasiga 100%. Akalar eshitdilaring, mana doktor akamiz ehtiyot zarurat bo'lsa doktor akamiz nomerini alohida aytib qo'ying doktor. 93. 725-96-46. Mana shu raqamga aloqa chiqib qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa so'rab olaverasizlar. Ularni yeyishini bir ko'rsatib qo'yaylik. Shunday yem solvarsin. Yoki bo'lmasa haydab yuborsin bir ko'rsatib. Mana haydab yuborsin. Bitta aylantirib ko'rsatdik. Aylantir. Aka, buni yoshlari qanaqa? Kurashchini. Yoshlari endi 1 yoshdan o'tdi-da, 1 yoshar 2 oylik shunaqa bo'ldi bular. Mashg'ulotiga. Mashg'ulotiga. Mashalloh, ko'z tegmasin. Har bitta xonadonda niyat qilib, yaxshi havas bilan ko'rayotgan odamlarning xonadonidan shunaqa buqalardan to'lib tursin. Xo'p, bularni kelishib qolsa dastavkasi bormi, yo'qmi? Dastavkasi endi o'z ichida o'zi. Sizlarda mashina yo'q. Bizda mashinamiz yo'q. Bo'ldi. Bu akalar to'g'risi dehqon hisobida olib, boqib, keyin ana yetiltirib sotadi. Umr yuvosh ekan. Bitta aylantiraylik bo'lmasa, aka. Yigitlar, qani yigitlar, kenglar yigitlar. Shunday aylantirib beringlar. Bir ko'rsatib qo'yaylik. Mana buqalar. Akalar, buqalar. Janavarlar. Faqat havaska. Havaska boqadigan. Kurashchi yo'q-a? Yo'q, yo'q, umuman birontasi ham yo'q. Birontasida kurash. Yigitlar ana haydab chiqib bir o'tkazing. 17-18 oylikda chiqadi endi bular. Mana bir boshdan. Yem deb turibdi? Ha, yemni uzilgan yo'q, ikki mahal. Ikki mahal yemini yeydi. Ha. O'taga. Ularni kilolari qanaqa? Kilolari endi 650 kilogacha da, xudo xolasa. O'rtasi. 660 kilolik ham bor, ha. Janob. Endi mana kilolari oladigan odamga qiziq, chunki necha kilolik buqani olyapman deydi. Bo'ylarini taxminan 1.40, 1.45 ham doring, ha. 1.40 plus minus deyik. Shunaqa, ha, plus minus. Olgan odam masalan. Ha. Plus bo'lsa xursand bo'lsin. Xo'p, buni qanaqa? Ayoqbay sotamizmi yoki taroziga sotamizmi? Endi nima deydi? Tikalaygan sotaveramiz, endi asoni taroziga tortib bersak shu yaxshi bizga, taroziga. Olgan odam ham kuymasin. Kuymasin, ha, kuymasin. Akalar mana, taroziga bemalol. Hozir mana o'zini 600 kilo chiqadi deb yoki onasini 650 kilo oshiq deb bu yerda haligi sport qilib o'tirishga anov yo'q. Shunday kelasiz. Mayda tarozi bor mana. Akalar, ashta tarozi bor. Qo'yib bemalol necha kilo chiqsa, xohlaganingizni tanlab olish imkoniyatingiz bor. Taroziga necha bo'l endi? Yopishtirib bo'ladigan qilib 43 mingdan deymizda.
Xudo xolasa. Tirik vazninga. Tirik vazning kami bor. Endi buni kelib hozir abitda tortaylikmi, kechqurun tortaylikmi degan narsalarga xohlasangiz, bari baraka bo'lgandan keyin, uzoqdan turib men mana shu qizilni oldim, mana shu oq betni oldim. Baraka bo'ldi. Soat shungacha o't bermay turgin, bor tortaman desa kelishaveradi. Kelishaveradi. Bo'ldi. Endi hali to'xlab qo'yib, undaqa holat bo'lmaydi. Yo'q, bizda unaqasi yo'q. Kelib xohlasangiz 2 soatdan keyin, xohlasangiz 3 soatdan keyin, xohlasangiz abitda kelsangiz, abitda o't berilmaydi. Yo'q. Abitda ikki mahal yurlatdi, o'tini yemina o't beriladi shu holatda. Endi quruq o't deyiladi, endi u molni aldab turish uchun beriladi, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p. 43 dan bo'lay degani men o'tadigan joyga beramiz, o'tib beramiz. Kami bor. Mirzo aka, bitta so'rayin aka. Bo'ldi. Bitta so'rayin, endi ko'p u. Bo'ldi. Unda xolosa. Ketsa boydan ketsin deydi. Kelishamiz bor. Bo'ldi bering aka. Jazman xaridori bo'lsa, jazman. Aha. Ketdi menga, bitta olaman deganga ham, dehqonga ham sotaylik aka. Bo'ldi. Dehqonga hadi bali. Savdogar, qostoblarga endi zo'r mana dehqon olsa, maza qilib zot olishga olishi mumkin, to'g'rimi? Albatta. Yoki firma qilayotgan akalar bo'lsa, qayerdan bo'lsa ham kelib, uruqqa desmi, boq bossa ham bo'laveradi, uruqqa ham. Chiqadigan pul 42 dan bo'lsa, ketaveradi menga. Bo'ldi, ketaveradi. 42 dan bo'lsa akalar mana bemalol kelib, o'ylaymanki, go'shtga pichib olsangiz ham hisob kitob chiqadigan darajada. Chunki masalan, mana shu buqalarimiz yengil 55 balsa 60 ham berishi mumkin-da. 60 ham bemalol. To'g'rimi aka? Endi yo'qsiz mana shu holatda. Go'shtdor. Go'shtga pichib olsangiz ham yutqizmaysiz. Ko'ngilni cho'ktirmasdan bemalol kelib xohlaganingizni qassob akalar ko'rayotgan bo'lsa, qassob akalar ham kelib ko'rib olishi mumkin mana. Lekin 8 tani bir joyga bo'lsa yo'li bor yana. Yo'l qilib beramiz, bo'laveradi unda. Ha. Yoki dastavkasini bir kelishiladi. Kelishamiz, kelishamiz. Bitta joyda bo'lsa. Bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Kichkinalari qayerda turibdi? Kichkinalari ichkarida, xudo xolasa uni. Bo'ldi, bo'ladi. Ko'rsatamiz. Aylantirib olaylik-da. Ichkarida. Old taraflardan ham ko'rsatdik. Old taraf, ko'rsat, mana shuni ko'rsatib yuboring mana. Orqa taraflari, xudo xolasa. Haligi pachka desak, lop bo'lib ketadi. Karobka. Karobka bo'yapti-da. Chuq, janoblar. Chuq. Toshkentning narigi taraflarida ramka dedi, ramka bo'yatdi. Mana. Mana akalar. Oldi tarafidan, orqa tarafidan, hamma tarafidan ko'rsa. Oyoq og'rig'i yo'qmi? Yo'q, bularda oyoq og'rig'i yo'q. Doktor kafolatda. Kafolat, doktorimiz bor, aloqa chiqasiz. Qanaqadir holat bo'lsa, doktor xizmatlaringizda borib o'zi garantiyasi qancha? Garantiyasi shu nimagacha qancha bo'lsa, bir hafta yeb ichishiga deb javob beradi. Yeb ichishiga, men sog'ligiga bir hafta garantiya doktorda olib ketishlarga mumkin. Haydang. Ketdi akalar mana. Soni nechta bu yerda? 17 ta. 17 bosh akalar. Diqqat bilan fikrda bo'lmasdan muzday. Haligi. Beraq salqin turib. Gazli suvlarda kuyib. Beraq. Yurakni bosib dedi-yu. Rahmatlar beraq. Haydang. Haydanglar. Yurgizdiringlarchi. Tomosha qilib turamiz akalar. Layklar bosib qo'yinglar. Layk mutlaqo tekin akalar. Mana shunaqa laykni bosib ishqovoziga jo'natib qo'yaveramiz podlitsa qilib. Buni qachon olib keldilaring? Buni 5 oy bo'ldi, 6. A, martda. Martda kelgan edi kichkina. Ana ko'chatlar. Akalar. A, faqat havas. Havas bilan ko'rishni tavsiya qilamiz. 17 bosh. 17 bosh. 17 bosh. Xolasi uruqqa. Mana shuna qaray mana. Voy janvar. Bitta katta mashinada kelib bir joyga olib kelsam-a. O'x, zo'r bo'ladi-yu. Gap yo'q. Mana akalar. Ha, gapiryapman-a, yemayapman-a. Yigitlar haydovaylar chiqsa. Haydovay mana shularni mana uruq qolsa ham bo'laveradi. Xo'sh. O'zi hammasi sot bo'l. Bitta olasi ham bor ekanmi? Ha, bu gibrid bo'l o'zimizda bu. Ha, ishqovoziga. Ishqovoziga. Qani, ichkariga kirdiramiz. Haydanglar mana. Ko'chatlarni qarang mana. Voy. Akalar. Hammasi to'g'alak. Sog'ligiga kafolat. Xudo xolasa. Yeb ichishlari. Janavarlar. Janavarlarni qarang. Bir ichkarida. Bir ichkarida. Yer asichi.
17 yosh. Yosh o'yliklar qanaqa? Bular endi 1 yashardan o'tdi endi. 1 yashardan o'tdi. Endi o'tdi ular. Ular. Bo'ylarini aka taxmin qilib ketamiz. Taxminan ha, 135. Ha, shunaqa ekan. 135. Shunaqa holatida kelar ekan ana. Uzoqdagi bularni ham tarozigami? Bularni oyoqlay beraveramiz. Bular oyoqlaymi? Ha, oyoqlay beraveramiz. Nech puldan nech pulgacha aytamiz? 24 milliondan deymiz, kami bor. 24 milliondan kami bor. Kami bor. Keling. Akalar mana 24 milliondan. Buni Mirzoxtaga. Yo'q. Ha. Katta kichkinasi bormi? Xo'p. Katta kichkinasi qanday bo'ladi? Endi kichkinasini olsa qanday, kattasini olsa qanday bo'ladi? 22 milliondan 24 milliongachada. Kattalar masalan donalar tanlab oladigan bo'lsa 25 million. 25? Ha, kattakani. U mana 600 gramlari bor-da mana. Ichidachi. Ehtiyot bo'lib, ehtiyot bo'lib ko'rsatamiz. Mana, mana bu buqollar o'zi boyagi katta partiya bilan. Katta partiya, mana shular, mana shular teng bo'lib qoldi, katta partiya. U mana katta turdi mana. 25 dan. 25 dan tanlab olsa. O'tib beriladi endi. O'tib beramiz, ha, o'tib beramiz uncha-uncha. Kami bor, ozmoz. Endi ko'rsataylik. Yigitlar haydab yuborasizlar-a? Aylantirib olaylik, aylantirib. Jonivorlar hammaga. Ularni kilolar nech kilodan nech kilogacha? Bular 500 kilodan 600 kilogacha da bular. Ichida? Ha, 550 kilo, 600 kilo. Holatiga qarab. Holatiga qarab. Bo'ldi. Endi imi nima ishsi shuncha deb aytalaymiz uni buningcha. Buni endi hammasini tortib ko'rmagan bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q, tortilgan yo'q buni. Bitta ikkita srednyi o'rtada qo'yib ko'rilganda. Ha, ha. Shu holatda akalar mana bitta ikkitasini mo'ljal uchun qo'yib ko'rilgan. Endi buyog'i peshana. Nech, ha, nech kilo chiqsa bo'ylarni 1.35 ni hisobida qilib olaverasiz. Chunki oyoq qo'li baqvat, mana bo'ylarni ham ko'ryapsiz. Mana shu odam bilan taqqoslab ko'ravering, ichida odam yuribdi. Kichkina narsalar bo'lsa mana. Hammasi ko'rsin. Yemishlari, xo'sh. Yemishlari kapolat. Mana shu holatda injara, kepak, silos ekan-da. Silos, silos, ha. O'sha aralashma holatini yedi ekan mana. Hozir endi yengil o't solib qo'ydi, hozir orqa taraflardan bir ko'z mashinani ichkariga kirgizib yuboraylik, orqa tarafidan bitta ko'rsatib yuboraylik. Mana. Akalar mana. Ko'rdilaring, narxlar o'ylaymanki. Ola nech pul? Ola sotilmaymiz buni. Ola sotilmaydi. Yo'q. Ola bitta kichkina yuribdi. Ishqvozi bo'lsa kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Ola ham lekin. Sementallarga yetib olibdi janob. Hop, chiq. Qani? Bari yosh bu, buzurcha bu. Buzurcha bu. Bu ashu nimaniki? Gibrid bu. Gibrid, sigirni bolasi. O'zini chiqarib olayin, chipta ko'rsatib qo'yay shuni. Ola ishqvozlari ham bor-da bu. O'zingni bos. Janob. Mana. Bu ham to'qol ekan lekin, akalar. Mana umidlardan olingchi buni. Videoni tugatgimiz kelmaydi endi. Hali hamma narsani chegarasi bo'ladi. Optim bahosi 24 dedingizmi? 24. O'tib beriladi endi. O'tib beramiz. Endi hozir biz mana shuncha degan 26 ming bilmadim. 26 ligi ham bor. Ha, shuni. Bitta ikkita bor. Mana bitta ikkita bor-da. Ha, akalar ichida bitta ikkita 26 ga ham chiqadigani bor, deyapti. Haqiqatda o'zi mana ko'rinib turibdi. Mana mana shu buqalar o'ta katta. 600 ni qoralab qoladi. 600, 600 dan oshiq oshiq. Ha, shunaqa. Yaxshi. Telefon nomer qaysini qo'yamiz? 97-955-174. Nara tortyapti nara? Ha. Sher bo'lsin. Shunaqa. Akalar mana. Tana joni sog'lom. Birantasi bog'lovga tushmagan. Yo'q, yo'q, bular bog'lovga tushmagan. Bog'lovga tushmagan, lekin bog'lasangiz. Bog'lasang tektiraveradi. Tektiraveradi. Yuvash, tez. Urgani uchun. Mavjudot. Bo'yni ham yaxshi ekan-a. Ha. Maqsad sotishmi? Sotish maqsad. Maqsad sotish ekanlar. Aytilgan narxlar shunchaki narx aytib qo'yilyapti. Qani tortingchi. Savdo qilib olish sizda qoldi. Yechib oling. Yo'q, maylab qo'yibdi. Hop. Akalar mana bu qolarni sekin ol tarafdan ham bo'yinlarni ham bir ko'rsatib qo'y. Ha, bu. Ana, bu qolar xudo xolasa. Yebichlari mana. Buzagali bular.
Bo'yin ham 25 bordir. Ha, qarishib qo'yvorish. Indamasdan. Boshmukan, osh. Yo'q. Mana, mana, mana. 25 ham oshgan bo'ylari. Mana shuni ko'ring. Kurachi yo'q ha? Yo'q, hali buzuv, hali xayolga. Xayol buzuv. Bir yoshda endi o'tdi, xudo xolosa. Xonadonda shunaqasidan to'lib, oshib turishini tilagan holatda sizlar bilan videolarimizga mana yakun yasaymiz. Eng asosiysi aykalar ko'ngilni cho'ktirmay, bo'lmasdan hali keling, ko'ring. Eng asosiysi mana ustida kelib ko'rsangiz boshqa narsa. Videoda ko'rganingiz boshqa narsa. Kelib ustida tars sotamiz. Xudo xolosa, tars sotamiz. Gap yo'q. Mana shu yerga mana tarozlar qo'yib qo'yganmiz. Kelib xohlasangiz taroziga baraka qo'ysangiz taroziga nech puldan baraka bo'lsa, hozir baraka bo'lgani yo'q. 42 dan beraman dedi, baraka bo'lgani yo'q. Keling, xohlaganingizni dagovor qilib savdolashib oling. Lekin o'ylaymanki, narxlar zo'r bo'ldi. Mana shunchalik mol boqishda o'zi bo'lmaydi. Mol boqayotganlar, bitta ikkita mol boqayotganlar buni qiyinchiligini, buni mehnatni oxirida rohatini ham biladi, to'g'rimi? Albatta. Shuncha dehqonlarni ham poddeshka qilib bittadan laykni bosib qo'yamiz aykalar. Hammani chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Manzil Farg'ona viloyati Furqat tumani. Tillatepa qishlog'i. Tillatepadan tilla topdi Buxoro. Mirzoxit akamizni raqamini qo'yib qo'ydik, aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Kelaverasizlar.